Ya'ni spirulinali maskani juda ham sevib qolganman. Juda ko'p qilaman o'zimga sizlarga bergan retseptim bo'yicha. Lekin bugun yana ham zo'r retseptda qildim. Sal boshqacharoq qildim. Yangi ingrediyentlar qo'shdim. Ishoninglar, bu safargisi yana ham zo'r bo'ladi. Spirulinali maska mana. Yuzimga o'sha sizlarga o'rgatgan maskalarimdan tayyorlayman. Men sal boshqacharoq qilaman bugun. Mana glina qo'shdim, golubaya glina va bunga men kollagen ham qo'shaman. Parashokli kollagen qo'shaman. Men jajaba qo'shaman, men vitamin E qo'shaman, и glitserin qo'shaman. Va yana bitta sekret o'rgataman sizlarga. Mana shu maskaga men enzim ham qo'shib yuboraman, chunki bir yo'la ham tozalanadi poralar, ham mana bu maska ichkariroq kirib ishlaydi. Mana rosa zo'r maska bo'ladi.